Hey yo, hammaga salom do'stlar, sizlar Leon Gaming. Bugungi video shu bugungi video sizlar bilan birgalikda mana shu ekraningizlarda turgan Car ZF simulyator o'yinini nusxani ko'ramiz. Bugungi videoda bizlar nimalar kutyapti, nimalar kutmayapti, albatta buning barchasini video davomida bilib olasiz. Shuning ekan ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, chunki men bugungi videoni boshladim. Xo'p, u ZF deydi. Xo'p, ZF sen. Uy, mana buni ko'rdilar. Biz endi moshina faralarni, anavi narsalarni olamiz, to'g'rimi-da? Voy, dim yomon. Xo'p. Kapotni ochib bo'ladimi? A, yo'q, ochib bo'lmas ekan, ha. U faralar yo'q, dim yomon. Xo'p. Endi bularni sotamiz, a. Yaxshi emas ekanlar, осуждаем, lekin bu narsalarni men qoraliman, осуждаем, o'g'irlik yaxshi emas. Просто o'yin bu. Xo'p. Faralarni o'g'irlashimiz kerak. Qancha bo'larkan endi bu? Нормально bo'lsa kerak manimcha. Haligi nima deydi? Get deydimi? Ha, bularni ola olmaymiz ekan. Manimcha bo'ldik, a? Mana buni ham oladimi? Yo'q, manimcha bo'ldik. Ha, mana bu ham. Ketamiz ekan, yo'q, dim yomon. Xo'p. O. Uy, mashina вообще yo'q, qiyin управление. Uy. Yo'q, dim yomon, dim yomon. Xo'p. Ha, market. Bizda market, mana. Parkovka, sekin, sekin. Mashina o'zi ham ketaverar ekan, lekin atak. Qo'yib qo'ysa. Xo'p, shu yerda turib tursin. Давай tushamiz. Ha, endi. Aha, mashinani o'zini olib borish kerak ekan, ha. Вот demasizlar, aytmaysizlarmi, loylar? Nega aytmaysizlar? Mashinani o'zini olib borish kerak deb. Men o'ylagandim, maniki bu bizni do'konimiz deb. Yo'q, unaqa emas ekan. Xo'p. Nima deydi? Unchi, munchi, munchi deydimi? Unchi, munchi, unchi. Xo'p, брат, hello, qandaysiz? 300 what? Ha, 300 ga nima qildik? Брат, haligi anavi. A, bu yoqqa kirish kerak ekan, a. Poket qilib berdi endi bu bizga. Yo'q. A, bu bizni do'kon, ha. Ha, haligi anavi egasi sezib qolmasmikan, a? Aytaman-da endi. Turib deydi. Может sezmas, balki sezmas, balki sezar. Yo'q. Please. Please. Narxini o'zgartirsa bo'lmaydimi? Kirib, yo'q. Narxini o'zgartirsa bo'lmaydimi? A, mana. Narxini o'zgartirsak qanday bo'larkan, a? Nima shu narxda turar ekanda, mayli, necha. Da. Xo'p. Bu yoqda qolgan narsalarchi. Ha, hammasini tek qilsak bo'lar ekan, a. Turib, shu yerda turib tur. Tek. Turib. Mana bitta narsa. Ha, do'konni och deyapti. Bo'ldi, hozir narsalarni terib bo'ling. Turib. Take. Drop. Take. Boyagi mashinani egasi kelib qolsa, va yomon bo'ladi, lekin dim yomon bo'ladi. Ko'rib qolib, a. Sen mani mashinamni nima qilding, loy deb. Yo, topib qolishi ham mumkin atak, a. Может bo'lishi mumkin, может. Haligi anavi, haligi ya. Use it, yo'q. Tepasiga qo'yamiz unda. Ana. Ana. Tak, mana bu ham shundanmi? Qanaqa bilsa bo'larkan, a? Ha, mana shunday ekan. Ja qiyin ekan lekin. Yo'q. Deyman. Shundan так. Так. Open. Manimcha, o'sha bo'lsa kerak, ha, mana bundan. Yo. Так, hozir. Xo'p, mana buni tashlayveramiz. Так, mana bu yerga tashla. Bo'ldimi, нормальный? Xo'p. Open. Давай, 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 давай. Biz ochildik. Yaxshi. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Кажется, остались мы с тобой. Wo, boyagi брат shekilli. Yo'q, opa ekan bu, opa ekan. Aziz aka, qayerdan bilasiz брат niki, xullas, moshina брат niki ekanini deyotgan bo'lsanglar, nima endi, taxmin qildim, брат ga o'xshayapti, lekin mana opa, o ikkitasini oldim. 300,4. Заказ qayerdan beramiz biza? Yo'q, hammasini olib, birovlarni moshinasini olamiz ekan, a? No, lekin yaxshi emas bunaqa qilsak. Но agar bunaqa qiladigan bo'lsa, yaxshi emas. Ну, а так ZF simulyator deb ham qo'yibdi lekin, а так, ha? Да. 150 ko'ryapsizlarmi, 84. Oho! Вообще qimmat bo'lar ekan, a, запчасть lar, ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi? Qimmat bo'lar ekan. Put, put, take put. Hammasini sotib bo'laylik, keyin birato'la ketamiz-da, to'g'rimi? Da, keyin birato'la bemalol boramiz. Xo'p. Close deb qo'yamiz. Брат, haligi anavi bittami, bo'ldimi? Yo'q, ikkita ekan, ha. 51,8. Okey, bo'ldi. Xo'p, biza 953 yo'q, просто yo'q. Ya, ya. Yo'q, biza вообще kuchli ekanmiz, a, qaranglar, mana buni qaranglar. Вообще kuchli ekanmiz, biza to'g'ri ekanmiz. Mayli, moshinani shu yerga qo'yamiz. Moshina hech kim o'tirgizmaymiz. Hamma shu yerda kutib turadi. Так. Hello, opa, yaxshimisiz? Moshina 300 dollarga deydimi? 400mi? Давай, a, bu bizga moshina topib beradi, biza, a, bu Captiva. BMWmi? BMW, ha, akalar. O, buniki qimmat bo'lsa kerak lekin, а так buniki qimmat bo'lishi mumkin. Yonidagi qaysi, qanaqa mashina? Ha, bular Volkswagen, ha, endi bu. Da. Yo'qda Mini Cooper, voy vo, mani o'tkazib. Sossilar. Ha, yo'q, ketar ekan o'zi, kutib turaversa. Mayli, lekin atay mashinani boshqarish biroz qiyinroq. Управление qiyin ekan. Da. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Qayda boy. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Dada, bada, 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 sida, sida boy. Yeah. Ah. Uy, okay. Ha, mashinani sindirishimiz kerak ekan. Ha. Ya, qoch deyapti. Politsiya kelar ekan. Okay. Aziz aka, endi sindirganingizdan keyin nima kelsin deyapsizlar, bilaman. Endi sindirgandan keyin politsiya keladi-da, to'g'ri, to'g'ri. To'g'ri aytasizlar. Da. Sigma, sigma boy, sigma boy. Opa buyurtma qilibdi-da, endi bu может balki yog'dirgan yigitiniki yoki erniki bo'lishi mumkin. Nimaga Aziz aka bunaqa deb o'ylayapsiz deyotganlar bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Bu sababi yoqtirgan erimi yoki anavi yigitimi boshqa qiz bilan yurganligi alamida shunaqa qilgan bo'lishi mumkin-da, заказ beradi. Может bo'lishi mumkin. Anavi lekin Matiz manimcha. O'xshayapti. Voy, qanday? $600. Yo'q, просто shuda ishlasak bo'lar ekan qaytanga. Ha, endi ha, g'ildiraklarni endi o'g'irlasak bo'ladi. Vu. Oh. Dim yomon, dim yomon. O, upgrade qilsak bo'ladi, ha. Mana bularni o'zi, oho. Вообще akalar. Servis deydi. Ha. A, keyingi ishimiz qani? Moshinaga o'tiryapti. Kitlaring sag'ir qisib tur. Moshinani hozir bo'luvini olamiz akalar. Bechora egasi. Bechora. Aha. Bitta balon есть. Okey. Ha, o'zi qo'yar ekan, ha, biz просто yechsak bo'ldi ekan. Yo'q, красота. A, mashinasi, men bilmagan edim. Voy. Yo'q, yana vu. Oh, dim yomon, dim yomon. Mashinasiga olsa bo'lar ekan. Mashina olaylik. Aziz aka, insof bilanda, insof bilan o'g'irlang deyapti. Bo'ldi, hozir mashina olaylik. Voy. Bo'ldi. Demayman bo'ldi, xo'p. Xo'sh, endi. Hop, bratishka, короче. Zo'r bo'ldi, dim yomon bo'ldi. Va $300, ha. Speed bir balo. Shop, fuchuru mocho. Ha, u. Tak, mana bunga taxlab bo'larmikin, a? Grab deydi. Please pack. Drop. Grab. Open. Please. Grab. Open. Put. Ha, yo'q bo'lmas ekan. De. Aslida inglizcha ham yo'q, dim yomonsiz deyapsizlar, bilaman. Xo'p, open ni. Xo'p. Ha, bu endi alohida o'zi uchun, ha, baloncha alohida. Put. A, bitta ekan. Nega to'rtta ko'rsatib qo'ygandi unda? Bitta tashlaymiz shunaqa. Voy, erinmagan banda. Erinmadingmi shunga, ha? Bir normal qimmatroq bo'lsa umuman. Ja, buni shu bo'lmas ekan. Lekin uni atak o'ylab qarasam tekinga keladi. Lekin $2000 qatdan keldi menga. $2000 kelib qopti. O'zidan o'zi. Yaxshi. Yaxshi. Sabr bo'y, oston, yaxshi. Ha, bitta tashlab o'tiribman, netda o'zi ko'rsatib qo'yibdi, plus deb. Va, men plusni bosmabman. Aytmaysizlarmi ertaraman. Voy, men ahmoqqa o'xshab. Teskari bo'lib qoldi. Grab. Monitorni ko'ryapsizlarmi? Drop. Mana kallasi qiyshayib qoldi. Da, o'yinni bagi endi, o'yinni bagi bilmayman nimaga razrablar nima qilgan. Lekin atak bag bu ham. Yaxshi emas. To'g'rilanami shunaqasi? Yo'q. Ikkinchi qavatga qo'yamiz menimcha buni. Aha, yaxshi. Так, xo'p. Nay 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 nay. Atirgullar richdi chiroy. Atirgullar richdi chiroy. Qarang. Qishqi billur saroy. Yulduzlar ichra tanhoy, yulduzlar ichra tanhoy. Azizimsan mening, mening azizim. Atirgullar richdi chiroy. Atirgullar richdi chiroy. Qara, qishqi billur saroy. Yulduzlar ichra tanhoy, yulduzlar ichra tanhoy. Azizimsan mening, ya mening azizim. Tamam, ekran lekin qiyshayib qoldi. Torlanmayapti. Ha, endi нормальный bo'ldi manimcha. Ну да, biroz bir ikkita bagi bor, а так uni hisobga olmasak dim yomon, lekin opa to'rtta balon olib ketdim. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. $403. Yaxshi, savdo вообще avjida. $403. Xo'p, opa, rahmat. Thank you, thank you, thank you. Xo'p, брат. Ha, sizga $21 10 sent qilishim kerak ekan. Брат, 10 sent uchun dam turibsiz, insofsiz ekansiz. $201.06. Брат, siz undan ham o'tirdingiz bor, undan ham o'tirdingiz. Yo'q, 50 ekan. 50.71. Yaxshi. Dim yomon, dim yomon va kir deyapti mana bunga deydi, menejer deydi. What? Nima katta? Voy, kattalashtirib yubordik buni. Jijjigina kattalashdi manimcha. Да. Endi boshidan kattalashtirish nimaga keragi bor edi? Nimaga kerak edi u? Voy. Boshidan kattalashtirish kerak emas u do'konni. Sassi. Sassi. Так. Ну да, endi заказ bersak bo'larmikin a? Давай заказ beramiz nimadir. Nima sotamiz? Давай mana bundan заказ qilamiz. 13, 14, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Брат. Soqolni yoribsiz lekin, atta soqolni yoribsiz lekin. Peki meki meki akamiki neki deki degan o'yin bor ekan. Qanaqa o'yin bilmayman u. Shunaqa o'yin bor ekan. Xo'p. Yo'q, bu yerda emas. Mana bu yerga qo'yib ketar ekanmiz sotsa. Ya. Yaxshi, xo'p. Put down, put down, put down, put down, put down, put down, dun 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 dun. Xo'p. Xo'sh, endi buni narxi, wow, mana buni aylantirib qo'yishim kerak. Opa, to'xtab turing. Opa, to'xtab turing. Opa, ichkari kirib o'ylabdi, ko'rdinglarmi? Opa, shistriysiz, Так, buni $40 44 emas. Давай 45 qo'yamiz. 45 qo'ysam bittasini tasavvur qilda, bittasini 45 dan qo'ysam, $90 bo'ladi ikkitasi. 180, $270 bo'ladi, ha? Endi men qanchadan o'ylayapman? $2 uchun shuncha narsa qildimmi, sassi? Ha, bratmi, opami, xullas bag bo'lib qoldi lekin u. 22.54. Bilsangizlar, opa. O'zi 1-2 sent uchun yurgan ekanman-da, voy, 135. Okey. Da, bu bo'lmas ekan, bu bo'lmas ekan. U har doim qilib bergan ishimizni qilaveramiz ekan, lekin ikkita opa bag bo'lib qoldi mana bu yerda. Ha, mayli. Egizak ekan, o'zi ham bag bo'lgan ekan. Mayli. Open emas, close qo'yamiz. Pack your pick up clothes and look at. Ha, endi bunaqa bo'lmaydi. Uuu. Ya. A, ключ yo'q manda. Aytdim, nimaga unaqa qilmayapti dedim. Opang yoniga boramiz. Opa. Давай. Shu yoqqa borish kerak deyapti, mayli. Boramiz, qani ko'ramiz, чё как. Xullas o'sha. Ye. Lekin atay ona mashina turib, nega ichmadi uni? He. Qoch yo'limdan. Bu mani yo'lim. Bu mani yo'lim. Hop, $187 berar ekan. Mana buni olish uchun tak, magazinga kir. Cho'ti. Men nimadir adashdim. Mana bu ochilgan, to'g'rimi? Da, ochilgan. Nega ishlamayapti unda? Voy sassiy. Nimadir netodan, nimadir neto. 50% deyapti. Yes, sassiy. Sassiy, mayli, xo'p, necho. Mayli, azizlar, menimcha bugungi video shu yergacha yetadi. Albatta, agarda videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, unga like bosinglar va kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan har doimgidek Leon Gaming bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.